Bilan biz cheksizlik aslahalarini olamiz, do'stlar. Mana Liderjon. Obunachilar, salom. Mana Liderjon va bugun bizda juda ham sarguzashtlar ko'p bo'ladi. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar va biz cheksizlik aslahalarini ochamiz. Mana cheksizlik aslahalari, do'stlar. Qanday, Liderjon, zo'rmi, yoqdimi? Juda zo'r. Hamma narsasini bo'shating. Tez o'g'lamiz hammasini. Tez, tez, tez. Ya, to'xtang hozir. Oh, Liderjon, Ey, bugungi videoda ajdarho o'ldiramiz, bo'ptimi? Bosdi unda. Bugungi videoda biz ajdarho. Ataylab kechqurunni qildim, chunki zombilar bilan rosa bazm bo'ladi bugun, do'stlar. Bittacha bo'lmay. Okey. Do'stlar, bu yangi Minecraft, hali oddiy Minecraft deb o'ylamanglar. Oddiy Minecraft bo'lgan cheksiz lahzalar o'tmasdi. Men buni bir 7 dollar, 6 dollarga Play Marketdan sotib oldim. Bilmayman, shunaqa o'ylabdi o'zi. Chin ko'ring. Voy, voy. Mayli. Do'stlar, shuning uchun meni mehnatimni qadrlagan holda kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Chunki men pulga sotib oldim bu Minecraftni, bilasizlarmi? Lider, ya qo'yavering, qo'yavering. Qilichim yo'q deb o'ylabman, topishdi ekan. Okey, do'stlar. Oo. Zo'rmikan? Oh, meni. Qani, to'xtangchi, voy. Urib ko'ringchi bitta meni. Cheksizlik qilich uncha yomon ekan. Qani, urib ko'ringchi. Uringchi. Tegmayapti menga. Tegmayaptimi? Ha. Voy, voy, u cheksizlik kirkasini. Cheksizlik boltasi esa. Vau, просто vau. Uchirib yuboryapti. O, obunachilar. Do'stlar, mana Sizlar bilan bugun. mazza qilib o'ynaymiz, lider. Ha. Ketdik, qishloq topaylik. Cheksizlik kamonim qani meni? Kamonasi qarangchi. Yo'qolib qolibdi. Rostdan. Ha. Mayli, ketdik. Tashlaychi kamonni. Kamonni. Bitta otib ko'raylikchi. Qani? Otib bo'lmayapti kamon. Ramjan weekend. Ketdik, lider. Wow, просто wow. Ketdik. Ketdik. Qishloq topamiz. Yarimta jon ketdi atiga. Давай, lider, ketdik. Ketdim. Do'stlar, ajdarho o'ldirmaymiz. Bugun sizlarga obzor qilib beramiz, xolos buni. Uncha qilichi yomon emas. Menimcha bu cheksizlik qilichi emas u. Lider, qansiz? Mana do'stlar, cheksizlik qilichini ko'rib oldinglar, hammasini ko'rdinglar. Bu mod pakni endi Telegram kanaliga tashlab qo'yaman. Telegram kanal kommentga tashlasam kerak yoki keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, do'stlar.